YouTube подписчик lari, biza Rus kilesi yana bir filialida toza video olyapmiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, zo'r aksiya qilib beramiz. Hamma uchun manfaatli bo'ladi. O'zi biza YouTube'a ko'p video qo'yganmiz, lekin biza endi o'zimiz kanalni yo'lga qo'ydik. Endi tez-tez video chiqarib boramiz. Shunga men baho qiziq-ku. Shuning uchun vaqtni cho'zmasdan keyin baholar bilan tanishtirib boramiz. Bizani birinchi mahsulotimiz bilan tanishtiramiz yine. Reykamiz 6,5 2 2 qurigan 100% sasna narsa. Bu asosan lishipra, gipsokardona bo'ladi. Потолок ham yaxshi bo'ladi, elli yaxshi mustahkam bo'ladi siz. Buni bahosi 6000 so'm edi. Endi kelsangiz, sizlar uchun 5,5 ming so'mdan aytib beramiz. Bizlarning keyingi mahsulotimiz azbi shifr uchun o'nlik taxtadan yarilgan 5 3 2 qurg'on 100%. Bu 7,5 ming so'mdan sotilib turadi. 7 ming so'm aytib beramiz bularni. Ehtiyojim uni aziz ko'rsangiz, bunda чистый 5 5 beshik rekamiz ham bor yana. Biza az biza bog'lab turamiz, sababi bizada hozir azbi shifrlarimiz hammada ko'tarilishi mumkin bizlarda, lekin baholar pasayadi, xudo xohlasa. Shuning uchun azbi shifrni, rekalarni и strafillarini ko'rsatamiz. Bizada yana kelib olib yurgan odamlar biladi uni. Bizada yuklab berish и 15 milliondan oshsa доставка bepul. Haftada 7 kun ishimiz. Avval birinchi kunlarda dam olar edik. Hozir dam olishsiz ishlab turibmiz. Kelaverasizlar. Endi shu yerda bir o'rinda sizlarga bir strafil ko'rsatib o'tamiz. Strafilimiz 11 11 3,5 6 metr bo'yi. Yine 2,5 ming dona. Bu 100 ming so'm, 98 ming so'mdan sotilgan. Hozir mana sizlarga 95 ming so'm aytib beramiz. Kelaverasizlar. Bizada bilasizlar, olib yurganlar biladi yine. Ya asatga ya ozroq tovar emas. Biza hammaga yetadigan, ko'rishingiz mumkin. Hammaga yetadigan постоянный ko'p объем li vajdan qo'yib turibmiz yine. Bizada olib yurgan klientlarimiz biladi. Hamma vaqt yaxshi vaj qo'yamiz, sifatli vaj. Ya asosga bir siriq vajlar qo'yamiz. Bizada yana pol taxtalar bor, yana kelib turibdi. Bizada taxtalarni tekizlash xizmati ham bor. Metri 1000 so'mdan yonib turibmiz. Ko'proq bo'lsa yana ham kelishib yonib beramiz. Yana ko'rishingiz mumkin, ish jarayonlari bo'lib turibdi, yana yonib turibdi, stanok ishlab turibdi. 6 metr, 4 metr. Bizada yana 6 metrlik, 15 2 7lik pol taxtamiz yonib turibdi, yana shkonkasi. Sifatlarni ko'rishingiz mumkin. 15 2 7lik. Bu 110 ming so'mdan sotilgan. Bundan 105 ming so'mdan chiqib beramiz desangiz. Bu yerda yonish jarayoni bo'lib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. Taxtalarimiz soni ko'p, hammaga yetadi, kelaverasiz. Sifatini vaqtim gap yo'q. 4 metrliklar ham bor bunda. 4 metrliklar. 14'ta 2 7likdan yonib turibdi, 4 metrlik. Ham kelaverasizlar, kelishib beramiz. Zo'r narxda. Bu 15 qog'ozimiz 4 metrlik. Avval 235 ming so'mdan sotilgan. Hozir kelsangiz 225 ming so'm aytib beramiz. Bizada yana 18lik 4 metrlik, 16lik, 14lik har xil assortimentda og'ochlarimiz ko'p. YouTube'dan shu ko'rib keldik desangiz, baholarni qaytib kelishib beramiz. Ko'pchilik aytishi mumkin bizlarda bu yo'nildi, quvvat qochdi deb aytishi mumkin, lekin nima bo'lmaydi buni o'zakindadan hamma quvvati. Qayta bir avval yonaman deb qiynalib, mana jo'ralarni aytib, chaqirib, ish qilib nima bo'laveradi hozir. Qarang, chiroyli zo'r bo'lib yotibdi, yo'nilib tayyor. Xalqimizga yengillik bo'lib turibdi, chiroyli zo'r, tayyor mahsulot bo'lib kelib turibdi yana. Bizada yana lispak aralash kelib turibdi, 6 metr, 4 metr. Zo'r variantda. Shifr navesa uchun o'ra qashig'a. Bostirmaga 10likdan 18 chaldi. 6 metrgina 18 ga tashlamish keldi turibdi zo'r. 15lik, 13lik. Bundayna 13lik ag'achimiz 6 metrlik. 10lik ag'achimiz 6 metrlik. Bular ham defitsit bo'lib qoladi. Hozir ko'p kelib boshladi. Xullas, ag'ach bo'yicha assortimiz hammasidan bor. YouTube'dan ko'rib keldim desangiz, kelib zo'r narx beramiz. Bilsangiz, avvallar ag'achni chetidan chiqqan горбыль yo siniq nelardan bosar edilar. Hozir xalqimiz uchun bu ham yengillik bo'ldi. Yine горбыль larimiz 7,5 108 7,5 108 4 metr qurg'an 100% sasla narsa. Bu avval 18 ming so'mdan sotilgan, hozir kelsangiz 16 ming so'm aytib beraman. Bunda 3 metrligi xohlasangiz ham, bunda yana 4 metrligi ham bor. Ko'p, oz emas, hammaga yetadi. Bu 25 ming so'mdan sotilgan, hozir 22 ming so'm aytib beramiz buni. 4 metrlik rang. 4 metrlik ham qurg'on ham 100% sasla narsa. Keyin biz bunda yana bir narsamiz bor. 9 9lik brosimiz yana. 6 metr, boy 6 metr. 100% quritilgan. 100% quritilgan. Tayyor mahsulot to'g'ri ishlatib beraveradilar. Tamam. Bular 230 ming so'mdan sotilib turadi, yasang esa 220 ming so'm aytib beramiz. Ban tarafdan yana ikkinchi etaja qalin taxta solib berganlar uchun 13,5 3 2 6 metrlik taxtamiz yana. Avval 115 ming so'mdan sotilgan. 13,5 3 2 6 metr 115 ming so'mdan sotilgan. Hozir kelsang esa 107 ming so'mdan aytib beramiz. Soni oz emas, yana yetadi, kelaveringlar. Strapiz so'rab yurganlar uchun 14 ta 4lik 6 metrlik 14 ta 38 6 metr bahosi 140 ming so'mdan sotilgan. Endi kelsang esa 130 ming so'm aytib beramiz. Vajimiz oz emas yana. Shu pastkalar ham shundan. 4 metrlik ham bor yana yanında. 4 metrlikini ham ko'rishingiz mumkin. Bu 92 ming so'mdan sotilgan, 85 ming so'm aytib beramiz 4 metrlikini. Bundan ham qalinidan so'raganlar uchun SB Shipper Pragondan noveslari 15 85 6 metr. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Birgalikda ko'ramiz yana. 15,5 qalini 5 uzunligi 6 metr 100% sasli narsa. Nisbatan ko'rishingiz mumkin. Strapillamizdan assortimentlarimiz ko'p. Bunda 15 5 ikimisi 200 ming so'mdan sotilgan. Endi kelsang esa 190 ming so'mdan aytib beramiz. Zo'r narxda. Rasulo, Elrak pol taxta so'rab bergan klientlarimiz bor. Nima ham ko'rsating? Elrak taxta so'rab bergan muxlislarimiz uchun, klientlarimiz uchun yana 19 qalini 2,5 6 metr 100% qurg'on, 100% sasna. To'g'ri qoqib beraveradi To'g'ri uni. qoqib beradi, tayyor. Bahosi 120 ming so'mdan sotilgan. YouTube kanalimizdan ko'rib kelsalar ancha so'm aytib berasiz. YouTube kanaldan ko'rib keldik desalar 109 ming so'm aytib beramiz buni. 109 ming so'm. 109 ming so'm. Keng assortimentda. Bak, ko'p yana son. Keyin bunda 4 metrlik Shu razmerni 4 shu metrlik. razmerni 4 metrligi Sifatli narsa. Sifatli bom qurg'on 100% sosan narsani 17 ga 2,5 4 metr bu 75 ming so'mdan sotilgan. Endi kelsang esa 65 ming so'm aytib beramiz buni. 10 ming so'm qaytib 10 ming berasiz. so'm YouTube kanalidan skidka ko'rib keldik beramiz. desalar. YouTube'dan ko'rib keldik desang esa 10 ming so'm skidka aytib beramiz. Endi bizlar eng qiziq joyina keldik. Kuvasachik. Sifatlarni ko'rishingiz mumkin. Yana pechatini ko'rsat. Bu 2 yerdan keladi. Kuvasachik Farg'onadan keladi, и Toshkentdan. Bu Toshkentniki original. Buni bilasizlar, hammada 65, 67 ming so'mdan sotilib turibdi. Bizlarda endi bu naborot 57 ming so'mdan beriladi, lekin sharti bor. Sharti shipirlik materiali bizlardan olgan bo'lishi kerak. Cillimsi 60'tan vermedim az bunu. Buni 60 dan bermagan bo'lsangiz, sharti bor. Sharti Bor. Bizlardan shipillik material olgan bo'lishi kerak. 3 gün elden beri oladı tak. 3 kun elda olgan bo'lsa, bo'ldi. 57 ming so'mdan beriladi. Chaqiring klientingizni. Chaqiring klientni. Aksiyamizga keladigan bo'lsak, aksiyamiz Urganchdagi ikki filial ham Qo'shko'pir filialida amal qiladi. Amal qilish muddati 1 maydan 31 maygacha. Endi esa undan ham qiziq yerine keldi. Russkiles mahsulotlaridan tayyorlangan klientlarimizga zo'r sovg'amiz bor yana. 5 o'rindan boshlaymiz. 5 o'ringa bir раскладной yine kursimiz. Bu bolqa ketadiganlar yaxshi biladi buni, zo'r. 4 o'ringa 2 dona kursimiz. 3 o'ringa bir dona stul. Ikkinchi o'ringa bir stol, bir kursi. Birinchi o'ringa ikki kursi, bir stol. Endi buni shartlari oddiy. G'oliblari biza YouTube'da o'tkazib bo'lmaydi. Telegram kanalimizda kuzatib borasizlar. Telegramda o'tkazib g'oliblar aniqlanadi. Telegram kanalimizni kuzatib boring. YouTube'ni pastida Telegram ссылка sini qoldiramiz. Manzilga keladigan bo'lsak, ko'pchilik biladi, bilmaganlar uchun bizning manzilimiz Massazavodni to'g'risi. Barchangizni Russkilesda kutib qolamiz.